bu saylovdan to'g'risi ne to'liq mana ko'pchilik bilan gaplashaman, hammani hafsalasi birda. Biz saylovga, ну, bizda как будто saylov nay rasmiyatchilik uchun bo'lib qolyapti-da oxirgi paytlarga. Kimgadir ko'p ovoz to'dalagani ne важно bo'lyapti. Aslan kim yutib chiqishi kerak bo'lsa, o'sha odam haqiqatan o'sha lavozimni egallayapti. Shu. Menimcha oddiy xalqni oxirgi paytga saylovi rol o'ynamayapti. Shunaqa tushunyapman men. O'z hududingizdagi deputatni taniysizmi? Afsuski yo'q. Nimagaki taniqli emas u odam men uchun. Nimagaki bir bizani mahallamizda, shahrimizda, ko'chamizda yangilik qilmagan. Shu tomonlama men tanimayman, to'g'risi. O'zi umuman deputatlar nimalar qilib berish kerak deb o'ylaysiz? Endi oxirgi paytlarga biz deputat bilan hokimni nima ish qilishini bilmay qoldik, to'g'risi. Qayerdadir qaraymiz, deputatlar har xil qaror chiqaradi. Hozirgi paytda trend darajasiga chiqyapti-da internet saytlarida. Ну, aqlga sig'maydigan narsalar. Agar shunaqa bizaga deputatlar bo'lsa, ovoz berish shart emas ular uchun. Ular xalqni o'ylashmayapti-yu. Ular uchun nimaga biz ovoz berishimiz kerak? Ularni xalq ishonch bildirib saylayishadi, ular bilgan ishidan qolishmaydi. Adashmasam bunaqa deputat bizaga kerak emas. 21-asrga yashayapmiz deb bong uramiz, natija yo'q. Hammaga qarasangiz, haqiqatni aytishga ili yashirishadi, ili qo'rqib turishadi. Shu. Kimdir haqiqatni aytib gapirgan paytda qochib ketishadi. Masalan, men Buxoro viloyati G'ijjon tumanida yashayman. Ko'p insofsizlik, nohaqliklarni ko'raman-da. Kirib kim bilandir gaplashsam, menda aytadi, "Davay sal turib, sen bilan hozir yonimda ayollar bor, keyin erkakcha gaplashamiz" deydi. Men prosta tushunmayman, bular men bilan erkakcha qanaqa gaplashish kerakligini. Hokimiyatda shunaqa deydi. Yo'q, hokimiyatda emas, shunaqa lavozimlar bor-da, masalan. Da. Hozir bu yerda minglab ishsizlar, O'zbekistonda ishsizlar, Rossiyada ishlab, tirikchilik qilyapti, oila boqishyapti. Deputatlar mana shu ishsizlik muammosini hal qila oladi deb o'ylaysizmi, siz fikringiz? Yo'q, menimcha. Nimagaki, deputatlar har qilganda shu paytgacha bo'lardi. Masalan, men o'zimni emas, masalan, ko'pchilikni qiyos olib aytaman. Hozir $300 pul ishlashyapti migrant. Bu $300 degani 3 million so'm, o'zbek so'mida. Menimcha, o'zimizga ishchi kuchi yaratilsa, 3 million, 2 million so'm oddiy qishloq aholisi uchun, menimcha, bu normal. Da, o'sha o'zini oilasini, o'zini ota-onasini, kasalman bolasiga, kasalman ota-onasiga qarab o'sha yerda ishlab yurgani vigitna. Bu yerda $300 ishlayapmiz, o'zimizda 3 million ishlayapmiz. Adinakvi summa bo'lib qolyapti. Lekin bizada o'sha 3 million so'm yo'q. 600 ming so'm, yana uni 3 ta bolasi bor. Shunaqa palajinaga men tushib qoldim, borib G'ijjonga. Menga aytishdi, bolalarini litseyga o'qitishadi. Xatya bir san yordam qil, bor qishloq punktidan kam ta'minlangan degan qog'oz olib kelsang, bularni bolasi besplatno o'qishi mumkin yil davomida. Men borib murojaat qilganimda, bizada unaqa yo'q, uni 600 ming oylik sharoiti yaxshi deyshatdi. Endi 3 ta qizi hammasi maktab o'qiydi. Aql sig'maydi aqlda bu 600 ming so'm yetishi. Yana kam ta'minlangan qog'oz berishni bering desam, yo'q, bizada hokimiyatdan aytishgan, deputatlarimiz aytishgan, ishlovi kamaytirish kerak, kam ta'minlangan degan. Menimcha, bularga uni kamaytirish uchun normalni oyliklik ish, normalni ishga joylashtirish kerak. Prosta tak kam ta'minlangan joydan olib tashlamaslik kerak-ku. Men o'sha oilaga bordim, oilani hammomi yo'q. O'chog'i yo'q, sigiri yo'q, qo'yi yo'q. Oddiy uyaladi odam, tovuq yo'q oilada. Lekin sharoiti kam ta'minlangan kirmaydi.